Jamshid aka, Ha? Aziz jiyaningizni xotini bor ekan. Yo'q-e? Ha? Uygacha keldi, xotiniman dedi, homiladorman dedi. Zaynab emasmi? Sizni xabaringiz bormi? U ayol yaxshi ayol emas. Ha, yaxshi ayol bo'lmasa, 3 yildan beri yashirkan-ku birga. Yashamaydi. U bitta jiyanimga emas, hammani bo'yniga osilib yuradi. Menga ham 1-2 marta harakat qilgandi. Sal imkoniyat ber, senga ham osilmasdan qo'ymaydi. Xohlasang, mana hozir telefon qilaman. G'alati-da bu qiz. Voy, Jamshid aka, assalomu alaykum. Zaynab, Ho, yaxshimisan? Va alaykum assalom. meni sog'indingizmi? Aziz uyiga boruvmiding? Voy, qanaqa qilib boraman? Boribsan-u. Homiladorman debsan. Voy, anu krasavchik Azizmi ulanayapmizmi? Ha, bordim. Anu so'ltamat jiyaningiz mashinalarim olib qo'ygandan keyin nima qiling?